Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Bugun RGB LED Brizelik R LED panel haqida gaplashamiz. Ko'pchiligingiz allaqachon taxmin qilganingizdek, bu LED panelning vazifasi yorug'lik bilan ta'minlash. Foto yoki videolarda sizga kerakli yorug'likni beradi. Qanday qilib deysizmi? 16 milliondan ortiq ranglar orqali. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. Bu LED panel sizga 16 milliondan ortiq turdagi ranglarni bera oladi. Informatsiya Godox kanalidan olingan. U qanday qismlardan tashkil topgan? Uning pardasi, yorug'lik paneli, tutqichi, yuqoridan yana bitta tutqichi va orqadagi yana bitta tutqichi joylashgan. Bu panelning boshqa panellardan ustunlik tarafi, siz buni batareya bilan ham ishlatishingiz mumkin, ammo bu yuqori voltli batareya talab qiladi. Agar buni ish paneliga o'tadigan bo'lsak, u plastmasadan qilingan, mana bu yorug'lik tutuvchi panel esa metaldan yasalgan. Xuddi o'z pardasi kabi. Bu yorug'lik panelini ishlatish juda ham oson, ya'ni orqasidagi menyu juda ham tushunarli oddiy shaklda qilingan. Mana bu tugmalarni aylantirish orqali siz yorug'lik shaklini o'zgartirasiz, menyudan o'zingizga kerakli bo'lmani topasiz va eng muhimi, bu yerda lock screen mode bor. Lock screen mode siz yaratib qo'ygan rangni, misol uchun yashil rangga qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, sizga kerakli rang aynan mana shu yashilning aynan mana shu shakli bo'lsa, bu hech qanaqa boshqa rangga o'zgarmaydi. Hattoki siz mana bu tugmalarga tegib ketgan bo'lsangiz ham. Xo'p, ketdik. Endi buni yoqamiz. Dizayn juda ham tushunarli qilingan dedim. Tegida yoqiladigan joyi bor. Pastida esa DMI-X o'rnatilgan. Bu, ya'ni Bluetooth bilan ishlaydi desa ham bo'ladi bir gap bilan aytganda. Alohida programmasi bor. Bu masofadan ishlaydi. Masofadan ishlaydigan uskunasini esa siz sotib olishingizga to'g'ri keladi. Alohida pult ham bor, ammo pultini alohida sotib olishingiz kerak bo'ladi. One Touch Lock haqida gaplashdik. Ya'ni sizning bergan rangingizni bir xil ushlab turadi. Boshqa tugmalarga tegib ketsangiz ham, menyuda esa siz qanday ishlashini oldindan belgilaysiz. Ya'ni mana shunday toklar bilan ishlash kerakmi yoki toksizmi? Bluetooth orqalimi, DMI-X orqalimi, nima bilan ishlashini? Mode, ya'ni buning qanday ranglar bilan ishlashi. Operatorlikda o'qiyotgan insonlar bo'lsa, ranglarning turlari ko'pligini, RGB, SMYK, shunga o'xshagan boshqa ranglar borligini bilishadi. Bilmaydiganlar uchun esa mana bu yerda ranglar allaqachon ko'rsatilgan. CCT rangi bor. Mana shu rangga kiramiz. Bu yerda ranglar allaqachon ishlatish uchun mos qilingan. Agar mana buni aylantiradigan bo'lsak, bizga ko'zimizga qulay bo'lgan pastelli ranglarni allaqachon chiqarib beradi. Pastelli ranglar degani bu asosiy ranglarning yumshoqroq ko'rinishi. Mana shu ranglarni CCT ranglar ichidan topsangiz bo'ladi. Hatto raqamlari, ranglari ham sizga ko'rsatilgan. Modga yana boshqatdan qaytamiz. Va endi biz RGB ni tanlaymiz. RGB degani bu red, green, blue degani, ya'ni qizil, yashil, ko'k ranglarni beradi. Yana ichiga kiramiz va mana shu uchta tugma orqali bu redga javob beradi, bu greenga, bu bluega javob beradi. Mana shular orqali har xil qilib o'zgartirishimiz mumkin o'zimizga kerakli bo'lgan ranglarni va o'sha ranglarning issiqlik darajasini. Agar rang issiqroq bo'lsa, to'qroq bo'lib ko'rinadi. Agar rang sovuqroq bo'lsa, u bizga ochroq bo'lib ko'rinadi. Xo'p, ketdik. Orqaga qaytsak bo'ladi. Back, orqaga qaytish yoki orqaga qaytmasdan bor yo'q modni bossak ham bu orqaga qaytadi. Endi HSI ga o'tamiz. HSI ranglariga o'tamiz. Bu ranglar kamalagi. Ichiga kirib ko'rsatamiz. Bu ranglar kamalagi. Bu yerda xohlagan rangimizga o'zgartirishimiz mumkin. Anchagina tezroq o'z ko'z oldimizda ko'rinib turadi. Bu yerda ham issiqligi bor rangning, ochiqligi, to'qligi va qizish darajasi bor. Xo'p, ketdik. Back qilib orqaga qaytamiz va ham RGB rangiga o'tamiz. Bu ranglar ham boya aytganimizdek allaqachon bizda bor ranglar, ya'ni bular ham anchagina yumshoqroq, lekin pastelli ranglardan birozgina yuqori turadigan ranglar. Orqaga qaytamiz va LGL ranglariga o'tamiz endi. Bular ham light, ya'ni yengil ranglar, eng yengil bo'lgan ranglar. Bularni ham xohlaganingizni o'zingizga mosini qo'yib olishingiz mumkin. Xo'p, endi eng qiziq joyiga kelamiz, bu FX ranglari. FX paneliga kirishdan oldin biz sizga kichkinagina ma'lumot aytib o'tamiz. Bizda operatorlikka asoslangan video montaj kursi bo'lib, bu bor yo'g'i 3 oy davom etadi. 2 oyda siz mana shunday uskunalar bilan ishlashni 100% o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Aytamiz.
FX ranglari bular allaqachon tayyor bo'lgan kinoshni ranglar. Nima demoqchiman? Misol uchun oldingizdan militsiya avtomobili o'tib ketgan payti ko'zingizning oldiga qanday rang keladi? Ya'ni qizil va ko'k rangni o'chib yonib turgani keladi. Yoki bo'lmasa tez yordam mashinasi. Unda ham shunga o'xshagan rang ko'zingizga oldiga keladi. Olovni miltillab yonib turishi. Mana shunga o'xshagan hayotiy ranglarni mana shu FX paneldan topsangiz bo'ladi. FX paneliga kiramiz va birin-ketin ranglarni ko'rib chiqamiz. Umuman olganda buning eng qiziq joyi men uchun aynan mana shu. Boshqalar uchun RGB panel bo'lishi mumkin. Ketdik. Aytganimdek, endi FX paneliga kiramiz. Eng birinchi ranglar ketma-ketligi xuddi yangi yil archasida ranglar o'zgarib turadi, mana shunday effekt beradi. Ikkinchisi bu fotoapparatni rasmga tushirgan effekti. Xo'p, keyingisi chaqmoq chaqqani. Bor yo'g'i svet yonib turgani, uydagi svet yonishi bu. Televizorning sveti, bu shamning yonishi. Pirpirab yonib turadi sham, bilasiz. Bu olovning yonishi. Keyingisi vulqon otilishi, militsiya avtomobiliniki, 10-chisi, 12-chisi qutqaruv xizmati, ya'ni yong'in sodir bo'lganda qutqaruv xizmati mashinasi qanday yonib o'chadi. Undan keyingisi tez yordam mashinasiniki 12-chisi. 13-chisi esa eng qizig'i, u bizning ovozlarimizni eshitib turadi. Misol uchun gapirayotgan paytim yonib o'chishda davom etadi. Agar gapirmay qo'ysam, albatta uning ham ranglari o'zgarmaydi. Hop ketdik. 14-chisi bu so'z. Morze alfbosidagi nuqtalarni bu shakli hamma biladi buni. Yordamga chaqirmoqchi bo'lsangiz, mana shu svetlardan foydalanishga to'g'ri keladi. Endi mayda qulayliklarga keladigan bo'lsak, tutquchlari juda ham ajoyib, ya'ni kattaroq festivallar yoki kinolar olinayotgan paytda juda ham qulaylik bo'ladi. Bitta studiya turgan paytda unchalik bilinmasligi mumkin. Xo'p, yuqoridan ham tutquchi bor, lekin bu unchalik ham xavfsiz emas. Oskotdan narsa, aha. Tutquchi bor, bu unchalik ham xavfsiz emas, chunki bu juda ham og'ir narsa, bu tutquchga esa biz ishona olmaymiz, to'g'risini aytsam. Xo'p. Mana bu pardasini esa bemalol yechib olish mumkin, lekin uning ham yechib olishni YouTube'da darslari bor, o'shalarni ko'rib, undan keyin yechib olishni maslahat beramiz, bo'lmasa sindirib qo'yishingiz mumkin. Hammaga bu uskunaning narxi qiziq bo'lsa kerak, buning o'rtacha narxi 1000 dollar, ya'ni 995 va undan ozroq ko'proq ham bor, lekin umumiy narxi o'rtacha qilib aytganda 1000 dollar atrofi bo'ladi. Mana do'stlar, bu LD Bruzellik R model haqidagi qisqacha ma'lumot edi. Agar Data o'quv markaziga kelsangiz, bundan ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Agar sizga bu obzorimiz yoqqan bo'lsa, bu videoga like bosing, do'stlaringizga ulashing hamda kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirishni unutmang.